Barchangizga assalomu alaykum. Sizlar bilan Shahriyor Davronov, Shahriyor Davronov kanaliga xush kelibsizlar. Aziz do'stlar, talablariga binoan rasrochka kvartira Shahriyor Davronov kanali nomidan aksiya, juda katta aksiya ketyapti. 3 yilgacha rasrochka 30% to'lov, 30 kvadratdan 150 kvadratgacha xohlagan etajingizdan olishingiz mumkin. Juda ko'p odam sotib olyapti. Ya'ni video qilyapman shu masalada aksiya ketyapti aziz do'stlar. Hoziroq sotib olishingiz mumkin. Biz bilan bog'lanib, kommentar aksiyada nomerimiz bor. 30% ni shuni cho'ntakka solasiz. Shu nomerga telefon qilsangiz, o'g'ri ko'rsataman. Adres Samarqand shahar, Pavarotda aziz do'stlar. Pavarotda Novostroyka ko'tarilyapti xolos. Dozi domni rasmini chiqaraman. Kvartiralarning xolos rasmini chiqaraman. Mana mana shunaqa holatda bo'ladi aziz do'stlar. Mana ko'rib turganingizdek, mana shunaqa xuddi fasadlar hammasi shunaqa bo'ladi. I plusi narxini ham birdan ko'rsataman. Birdan o'zlaringiz ko'rib olasizlar. Hisob kitobingizni olasiz, 30% ni olasizlar, kelasizlar. Birdan to'laysizlar, birdan olasizlar xolos. 6 sekund o'ylashib ko'raylik, qarindoshimni yuboray, avlodimni yuboray, borib ko'rsin, deyish bo'lmasin. Chunki mehnat qilayotgan siz, sotib oladigan siz, yashaydigan ham siz. Shuning uchun o'z miyangiz, o'z fikringiz bilan ishlang demoqchiman. Uni buni yuborib sarson qilib o'zingizni, uni ham sarson, sizni ham, bularni ham, o'rtadagi straytillarni ham sarson qilmanglar. Nadyojni odam kelsin, yoqsa jang zalonga tashlasin, 3 yilgacha rasrochka 30% to'lovini qilsin-da olsin. Rahmat aziz do'stlar. Biz bilan bog'lanish istagidan chiqmasin. Kommentar opsiyada nomerimiz bor. Aksiya ketyapti aziz do'stlar. Bunaqasi bo'lmagan.